O'zbekistonni jahon chempionatiga olib chiqqan futbolchi haqida. O'tkir Yusupov aslida Qozog'istonda tug'ilgan va 6 yoshida oilasi bilan birgalikda Toshkentga ko'chib keladi. Uning oilasi moddiy jihatdan qiynalganligi sababli Agar kanalimizni kuzatib bormasangiz, bizni yana ko'rish ehtimolingiz juda kam. Lekin obuna bo'lgan bo'lsangiz tabriklaymiz. Bu yog'iga har kuni yangi bilimlarga ega bo'lasiz. u bolaligida bozorlarda yupqa va sariyog' sotib, bu masalada oilasiga yordam qiladi. Darvozabonimiz Paxtakor akademiyasidan chiqib, Mashal, Nasaf, Qo'qon va Navbahor kabi jamoalarning sharafini himoya qilgan. O'tkir Yusupov 2017-yilga kelibgina O'zbekiston fuqaroligini oladi va 2018-yildan boshlab milliy terma jamoa yig'inlariga qo'shiladi. Aynan jahon chempionati saralash o'yinlari boshlangunga qadar juda ham ko'p o'yinlarda O'tkir Yusupov xatolarga yo'l qo'yadi va muxlislar va mutaxassislar tanqidiga uchraydi. Aynan mana shu tanqidlardan keyin u termadan ketmoqchi ham bo'ladi. Biroq u ko'p yiqilsa-da yana qayta oyoqqa tura oldi va qaysidir ma'noda terma jamoamizni jahon chempionatiga olib chiqdi. Shimoliy Koreya bilan ikkita o'yinda penaltilarni qaytarmaganda va boshqa o'yinlarda ishonchli tarzda darvozada turmaganda hozir balkim biz jahon chempionatiga chiqmagan bo'lardik. Bir so'z bilan aytganda O'tkir Yusupov juda ham ko'p qiyinchiliklarga uchradi. Uni ustidan kulishdi, tanqid qilishdi va oxir oqibat u sabr qilib millat qahramoniga aylandi.